Joriy yilning 29-noyabr kuni Qoraqalpog'istonda mudhish qotillik yuz berdi. Ya'ni respublikaning To'rtko'l tumanida 79 yoshli ayol va uning nabirasi qotillik qurboniga aylandi. Huquqni muhofaza qiluvchi idoralar tomonidan qotillikka qo'l urgan shaxs hibsga olingan. Muxbirimiz Amina Qurbon Niyozova ayni paytda olib borilayotgan dastlabki tergov jarayoni va qotillik sabablarini aniqlashga harakat qildi. To'rtko'l tumanining Shorahan ovul fuqarolar yig'inida shu yil 29-noyabr kuni 1940-yilda tug'ilgan ayolning o'z uyida murdasi qotillik alomatlari bilan va uning 1998-yilda tug'ilgan nabirasi tanasining turli joylariga 12 marta o'tkir tig'li jism bilan tan jarohati yetkazilgan holda topilgan haqidagi xabar barcha ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan edi. Keyinchalik esa ayolning nabirasi kasalxonaga yetkazilgan va ko'rsatilgan tibbiy yordamga qaramasdan kasalxonada vafot etgan edi. Tergov tezkor guruhi tomonidan olib borilgan tadbirlar natijasida ushbu og'ir jinoyatni sodir etgan shaxs aniqlandi. U ana shu mahalla, ana shu ko'chada istiqomat qiladigan 1991-yilda tug'ilgan fuqaro bo'lib, 29-noyabr kuni soat 10:30lar chamasida qo'shnisining uyiga yashirincha kiradi va 79 yoshli ayolni vahshiylarcha o'ldiradi. Shuningdek, uning nabirasiga ham og'ir tan jarohatini yetkazadi. Bu fuqaro shu jinoyat ishlari vaqtida jinoyat ishlagandan keyin, ya'ni Suydagi aqshalarni ham marhumlarga tiyishli qo'l telefonlarni olib voqea o'rnidan yashiringan. Hozirgi vaqtda buxoroga qarata qamoqqa olib bosh chorasi qo'llanilib, tergov harakatlari davom etmoqda. Shu o'rinda haqli savol tug'iladi. Bir mahallada istiqomat qiladigan qo'shnisiga 79 yoshli onaxon va hayotni endi boshlayotgan uning nabirasini o'ldirishga ushbu shaxsni nima majbur qilgan? Бұл пұқараның тигар мақсаты ұрлық болып, яғни сол үйдегі пұлларын өзінің жеке мәпіне өзлестіру болып есептеледі. Бұл пұқара алдынан өзі сол аймақта жасаушы пұқара болып, бұл үйді өзінің жағы жинаятын әмелге асыру үшін көзілеп жүрген. Жұмыссыздықтың һәм үшіншілікке берілгеннің себебінде бұл өте ауыр жинаят келіп шықты. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Amina Qurboniyazova va Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlari.